So'nggi 4 yil ichida davlat dasturlari asosida 140 mingta uy joy barpo etildi. Bu shuncha oila boshpanaga ega bo'ldi degani. Ammo shunga qaramay turar joyga bo'lgan ehtiyoj hamon yuqori. Ma'lumotlarga ko'ra, shu yilda mamlakatimizda jami 45 mingta ko'p qavatli uylar qurilishi rejalashtirilgan. Mazkur uylar aholiga ipoteka kreditlari asosida beriladi. Bu masalada O'z Milliy bankning Navoiy viloyati filiali ham aholiga samarali xizmat qilib kelmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 11-martdagi bozor tamoyillariga asoslangan ipoteka kreditlarini ajratish orqali aholini uy-joy bilan ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonni ijrosini ta'minlash maqsadida O'z Milliy bank Navoiy filiali tomonidan 6 oylik imtiyozli davr bilan 20 yil muddatga ipoteka kreditlari ajratib kelinmoqda. Qolaversa 2020 yilda jami 1 milliard 231 million so'm miqdorida 20 yil muddatga ipoteka kreditlari ajratib kelindi. Bank filiali shu vaqtgacha juda ko'plab yurtdoshlarimizga ipoteka kreditlarini ajratdi. Ular orasida Nilufar Janqulova ham bor. Hozirda qahramonimiz turmush o'rtog'i hamda 3 nafar farzandi bilan shinam xonadonda yashamoqda. Har bir odamning orzusi bo'ladi o'zini uyi bo'lishini. Bizga ham Navoiy shahrida qurilgan ko'p qavatli uylardan 2 xonali uy xarid qildik. Bunda bizga O'z Milliy bank xodimlari yordam berishdi. 171 million kredit ajratdi. Mana uylarimiz hamma qulayliklarga ega, 2 xonali shinam. Yaqindagina ko'chib kirdik. Endi uylarni chiroyli qilib nasib bo'lsa jihozlaymiz degan umiddaman. To'lovlari hamyon bob. Oilaviy sharoitdan kelib chiqqan holda to'lasa bo'ladi. Keng yorug' xonadon, mazza qilib farzandlarimizdan yashayapmiz. Ayni vaqtda uy olish istagida bo'lganlar uchun ipoteka kreditlari 20 yil muddatga yangi tartib asosida taqdim etilmoqda.